Amudaryo elining sevimli farzandi, o'z qo'shiqlari bilan xalqning mehr muhabbatini qozongan xushovoz xonanda Ikromjon Sitimov 12 iyun sanasida soat 22:00 da ATV telekanalida jonli efir loyihasidan o'z muxlislari uchun qo'shiqlar guldastasini jonli tarzda siz uchun ijro qiladi. Boqib gulshanga yor etsang tamanno, chaman aytur jamolinga tasanno, chaman aytur jamolinga tasanno. Ikromjon Sitimov kuylaydi. Aytgani aytgan mudom, yigitlaring bir ahli, bir-biridan qolishmas, qizlaring ham eng baxtli. Aytgani aytgan mudom,